Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Baxti.Rus kanalining obunachilar, mana bugun 2026-yil 4-yanvar sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video съёмка lar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписка dan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videomiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videomizni boshladik. Aka, nechi pul ekan ona balla? 6,5, 7,5. Bu 7,5. Narxi 7,5. Qo'chqorchan ballar. Ikkovi qo'chqor. Bu 7,5 qancha so'rab bozor? Ikkovini 11,5 qildim-da. Ikkovini bir joyga? 11,5. Beshinchi tug'ish. Beshinchi tug'ishda ikkovini hammi? Qo'chqorcha. Bular qancha ekan ona bala qo'ylar? 7,5. Balichalar nima ekan bular? Hammasiga urashimi? Aka, bozor qancha so'rabdi? 5,5 so'rabdi. Aka, nechi pul ekan bu bola qo'y? Qancha deyapsiz buni? 8. Balachasimi, urg'ochimi? Qo'chqorcha. Urg'ochimi? Bozor qancha so'rabdi? 7 million. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Shular balalarimi? Nechi 7,5dan ha? Balachalar qo'chqorcha, urg'och aralash. To'rtta erkak, ikkita urg'och. Bozor qancha so'rayapti aka bular? Nechadasi to'rtta? Aka, bozor qancha so'rayapti bozor? Bozor aka 6,5 so'rayapti aka. 6,5 jazman bir joyga. Ha, hayron qoldingmi? Ha, dehqonchi 6,5 so'rayapti. O'zi to'g'ri. Nechi berasiz aka? 7,5dan aka ona bolalar. Ha, uni o'zini Bular qancha ekanda qo'zilar? Bular to'qli bular? To'qlimi? Bo'g'oz ha bular? Bo'g'oz. 5,5danmi? Bozor qancha so'rayapti bozor? Nechta qildingiz? Optimi 4,5dan so'rayapti ekan. To'qqizta bor. Bo'g'oz to'qli qo'ylar. Man bultur ana bo'lib ketganman, qarang aka. Yegan qo'ylar bolasi, katta qo'ylar. Ha, ko'rindi. Aka, ayting nomerni. 95 95'li 175 175 42 15. 42 15 ga chiqasizlar. Mana shuni bo'g'oz to'qli qo'ylardan bor ekan. Ey, assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Bular egizlarmi deyman, ha? Ha, egizlar. Bizga Nechi puldan ekan egizlar? 9dan. Uchovi ham egiz ekan, ha? Uchovi ham egiz. 9 million kami bor. Balachalari erkak, urg'och aralash. Sarig'idagi, ha, shunday. Ha? Bozor qancha so'rayapti Ikkita bozor? urg'ochi bor-da. Bozor qancha so'rayapti bozor? Bozor 7,5dan, 8,5dan so'rayapti. Ayting nomerni. Nomer tarafsal 95'li 167 167 46 66. 46 66 ga aloqa chiqib ko'rasizlar. Mashina egiz qo'ylar aka, har doim bo'ladi egizlar. Birinchi tug'imga ana shu. Mana bunisi. Ha, 3 kun bo'lishi, 3-kun ha, balacha. Ha, kindichalar ham tushga olgan. Kimdan ekan? Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Qaysi aka? Bu mana shu nechi pul ekan? 11. Ikkitadan balasi. Balachalar nima ekan? Qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqorcha. Bozor qancha so'rayapti? Bozor qancha so'rayapti? Bozor 10 million so'rayapti. 10 million yomon so'ramabdi-ki. Kam bormi bozor? Ha? Nechinchi tug'ish ekan? Birinchi tug'ishimi? Ikki ham qo'chqorcha dedingiz buni? 2000 to'g'ri qancha? Bular qancha ekanda? Yakkalaymi yo ikkitalik? Egizmi bular? Qaysi man bilaman. Ha, bari egizmi? Bular shu narxdan-da? Hammasi. Ana ayroq ushlab tursa. Bormi yana bular? Bor, tayyor bor. Ayting nomer. 90lik 90lik 678 678 02 05. 02 05 ga chiqaverasizlar. Mana shuni egiz aka bor. Bular qancha ekan sog'liqlar? Aka sizdanmi bular? Bu kishidan. Nechi pul debdilar bular? Aka nechi pul deb sog'liqlar? Bo'g'ozmi bular var? Var bo'g'ozmi? Ari bo'g'oz deyapti aka. Bozor qancha so'rayapti aka bular? Bozor 5 milliondan 100 million so'rayapti, beryapti. 5 million 100 dan so'rayapti. 20 bosh aka. 20 bosh. Qaysi aka? So'qqa chiqdi aka bu. Qaysi bunimi? Ayting, nomerni ayting. Kam bor peshto'm. Qaysi aka? Nomermi? Ha. 94lik 94lik 057 057 20 20 01. Aloqaga chiqib. Ya 20 00 ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Aka sizdanmi bu sog'liqlar? Ona bola. 6 million deyapti, buni 7 million so'rayapti bola. Ona bola. Ona bola sog'liq. 6 millionni bo'g'oz sog'liqlar ular. Bozor qancha so'rayapti 6 millionlar? 5 million so'rayapti. Bu ona bolanchi? Bu ona bolani 7 million so'rayapti. So'rab aytyapsiz 7 million. 7 million so'rasa So'rashdi. 8 million baho qo'yishdi. Balachasimi ekan, qo'chqorchami? Urg'ochi bolasi. Urg'ochimi? Bu nechi pul ekan ona bola? Balachasimi? Erkak. Qo'chqorcha. Bozor qancha so'ra? Bozor ortib so'rayapti. 6. To'mkani pulini olib kel. Men olay shuni sanab shuni. Bular qanchaga sog'liqlar? Oltidan. Bo'g'ozmi bular? Bozor qancha so'rayapti? 5 milliondan. Nechi pul ekan sog'liqlar? Ozod, zo'rmisan Ozod? 4 million 9 dan bo'lsa beraman deyapti egasi. Beramiz demayapmiz, Ha, so'rayapti. ha so'rayapti, ha? Biza 5 ta beramiz. Barobar bo'lsa berasizlar. 5 ta beramiz. Ha. 49 olar. Bar bo'g'oz sog'liq ha bular. O'zingiz zo'r, ishlaringiz zo'r. Bayram yaxshi kutamiz. Ha, zo'r. Ayt, nomer qo'yib ketaylik, savdo 99 578 578 578 02 99. 02 99. Izi ko'p aka. Ha, bu- Uyga bor. 50 tacha. Dastlabkilar bor. Ha, Dastlabki ham bor. Ha, bo'ldi. Ism bo'ylab. Aka sog'lik, omonlik. Kimlar ekan bu sog'liqlar? Aka sizdanmi ular? Qanchadan ekan sog'liqlar? Ular 6,5 so'rayapti. Aytilishi qancha ekan? 7,5 6,5dan so'rashyapti. Bari o'zi yerini to'ldirib уже. To'q bo'g'oz. 51dan bering olgan ekan. Bari bo'g'ozmi ular? Bir hafta 10 kunga tug'am deyman, yillar katta ketdilar. 10 kunda tug'iladi. Ayting nomingizni. 93lik 933 933 94 29. 94 29. 29. Ha, to'lagan. Shekarada aka ruxsat. Bir hafta 10 kuncha to'ygan. Nechi pul ekan bu sog'liqda? Qancha? Olindimi? Qanchadan? 5 million 600 bor bo'g'oz sog'liq bular. 5 million 600 dan olish. Bo'g'oz sog'liq. Nechi pul ekan bu sog'liqlar? Ha? Egasi yo'qmi? Bu nechi pul ekan sog'liqlar? Ha, shunisi 11 million so'm aka. Mana bunisi, ha? Narxi-chi? 8 milliondan kam. 8 dan. Bo'g'oz ham bular bari. To'rtta odam ko'p bo'g'oz. Uchtasi 8 million. Narxi 11 million. Mana bu. Ikkinchi tug'ishi. Ikkinchi tug'ishi. Ha, mayli. 8,5 deb aytyapman, so'rang. Nechi pul ekan bu o'na bolalar? Bu yaxshi bo'lib ketgan aka, o'zi siqmasi bo'lgan. Chiqib, ana bo'lib ketgan. Mana shular Qanchadan ekan aka bular? 8,5 dan deyapmiz aka, ona bola qo'ylar bir joyda. 8,5 milliondan. Ona bola qo'ylar. Aralashmi? Ikkitasi erkak, bittasi urg'achi. Bozor qancha so'radi bozor? Siz to'rttasini olsangiz, ikkita erkak, ikkita urg'achi. Bozor qancha so'radi aka bular? Bir joyda 7,5 dan so'radi aka. 7,5 dan ha ko'tarasiga bir joyga. Aka qo'ylar yana bo'g'oz. Yana qochib chiqib ketgan. Nomerni ayting. 97lik 97lik 071 071 97 16. 97 16. Etini qarang, bari et. Ha, bu etligi. Bular sotilayotganmi bular? Ikkitasi sotildi. Ikkita. Ona bola qanchadan bor aka bo'ldi? 6 million 200 dan. 6 million 200 dan. Mana bular? 6 million 200 dan baraka bo'pti ikkitasi. Aka nechi pul ekan sog'liqlar? 12 million. Egizmi bular? Bozor qancha so'rayapti? 9 dan so'rayapti. 9 milliondan so'rayapti. Balachalar nima? Urg'ochi erkak arilar? Erkak urg'ochi aralash. 12 million egizlar. 9 milliondan so'rayapti. Xona aytishi bo'yicha. Aka nechi pul ekan bu ona bola? Qaysini balasi? Shuni balasimi? Balachasi qo'chqorchami? Bozor qancha so'ra? 7 million. Bu yakkalichi? Bo'g'ozami? 8 million. Buni qancha so'ra bozor? 6 million. Nechi pul ekan bu sog'liqlar?